Abu Rayhon Beruniy. 11-asr qomusiy olimi Abu Rayhon Beruniy Muhammad ibn Ahmad 973-yil 4-sentyabrda Xorazmning Kat shahrida tavallud topgan. Turkistonlik ulug' alloma Abu Rayhon Beruniy ota-onasidan juda yosh yetim qolgan va Iroqiylar xonadonida tarbiyalangan. Xorazmshohning jiyani Abu Nasr Mansur ibn Iroq Beruniyning ustozi bo'lgan. Beruniy juda yoshligidan ilm va fanga qiziqadi. U sevgan fanlar astronomiya, matematika, geodeziya, geografiya va mineralogiya edi. Beruniy yoshligidayoq ko'p vaqtini turli kuzatishlar bilan o'tkazgan. Astronomik asboblar yasagan. 995-yillarda kuzatishlar natijasida yer va osmon globusini yasagan. U o'zining geodeziya asarida 990-yil Kat shahrining geografik kengligini aniqlaganini yozadi. 995-yil Katni Xorazmning ikkinchi poytaxti, Urganchning amiri Ma'mun ibn Muhammad bosib oladi. Beruniy Iroqiylar xonadoniga mansubligi uchun Ma'munning g'azabidan qochib, Ray shahriga keladi. U Rayda mashhur olim, matematik va astronom Al-Xojandiy, tabib va faylasuf Ar-Roziylar bilan tanishadi. Beruniy Rayda o'zining Al-Fahri sekstanti risolasini yozadi. So'ng u Jurjonda bo'ldi. U yerda 15ga yaqin asarni yaratdi. 1004-yilning bahorida Beruniy Xorazmga qaytadi. Bu vaqtda Xorazmning poytaxti Gurganch edi. Gurganchda u oy tutilishini kuzatadi. Gurganchda Beruniy fizika va mineralogiya bilan ham shug'ullandi. Minerallarni aniqlash, ularni tizimga joylashtirishda solishtirma og'irliklardan foydalanish g'oyasi ham mana shu yerda tug'ildi. 1017-yil yozida Mahmud G'aznaviyning buyrug'iga ko'ra Beruniy asir sifatida G'aznaga olib ketiladi. U yerda og'ir sharoitda yashaydi. 2 yildan so'ng ilmiy ish bilan shug'ullanish sharoitiga erishdi. Panjobdagi Hind havzasi, Nandna qal'asi yonida yer shari meridianini 1 gradusining uzunligini o'lchadi va u 110.895 kilometr ekanini aniqladi. Bu ma'lumot hozirgi zamon o'lchashlari natijasi 111.001 kilometr bilan taqqoslansa, bundan 1000 yil ilgari Beruniy o'lchashlarining aniqligi qay darajada ekani ko'rinadi. Beruniy o'zining astronomiyaga oid eng yirik asarini Shoh Ma'sudga bag'ishlab Qonun Ma'sudiy deb atadi. Beruniyning matematikaga oid, ya'ni trigonometriya va sferik trigonometriyada qilgan anchagina kashfiyotlari shu asarda bayon etilgan. Beruniy hozirgi Amerika qit'asining mavjudligini Kolumbdan bir necha asr avval ilmiy asoslab bergan. Beruniyning 152 asari ma'lum bo'lib, bizgacha uning faqat 30tasi yetib kelgan. Beruniy tibbiyotga bag'ishlangan Saydana asarida 1000dan ortiq dorivor moddalar nomini 30 tilda yozib chiqqan. Abu Rayhon Beruniy 1048-yili G'aznada vafot etadi. Olim yozib qoldirgan 152 yaqin asarlari bilan astronomiya, astrologiya, matematika, geodeziya, geologiya, mineralogiya, geografiya, tabobat, tarix, filologiya va boshqa fanlarning rivojiga noyob hissa qo'shdi. Sharq ilm fani rivojiga ulkan hissa qo'shgan Beruniyning ilmiy merosi yana uzoq vaqt ilmiy tadqiqotlar uchun muhim manba bo'lib qoladi. Beruniyning betakror ijodi uning vatani O'zbekistonda alohida e'tibor qozongan.